Davlatimiz rahbari kuni kecha xalqqa qilgan murojaatida barchamizni tashvishga solgan epidemiyaga qarshi kurashishning muhim sharti yuksak tafakkur, temir intizom, sabr toqat va chuqur mas'uliyat ekanini ta'kidlab o'tdi. Hech kimga sir emas, bugun O'zbekiston bu yo'lda barcha imkon kuchlarini safarbar qilmoqda. Tezkorlik bilan ko'rilayotgan choralar, hukumat qarorlari, ko'z o'ngimizda shiddat bilan bunyod etilayotgan shifoxonalar. Nazira Mamedsharipova ana shunday manzillardan biri. O'zbekistonda karantinda saqlanayotgan fuqarolar uchun mobil hudud bo'lish kutilayotgan O'rta Saroy karantin obyektidagi qurilish jarayonlari bilan tanishdi. Pandemiyaga qarshi mustahkam himoya, bu jarayonda ustuvorlik karantin qoidalariga jiddiy amal qilish va o'zaro masofa saqlash orqali koronavirusning zanjirli reaksiyasini kesish. Prezidentimiz tashabbusiga ko'ra, Yuqori Chirchiq tumanida qisqa muddatda qad ko'tarayotgan karantin hududini ham pandemiyaga qarshi mobil manzil deyish mumkin. Ko'z o'ngimizda katta hajmdagi ishlar bajarilmoqda va tezkorlik bilan komfort konteyner bloklari o'rnatilib, tez fursatda pandemiya tufayli xorijdan olib kelingan yurtdoshlarimiz joylashtira boshlandi. Quruvchilar bir lahza ham tinib bilmayapti. Erga kelgan sinov barchani birlashtirdi. Bilagi kuch-hayratga to'la yigitlar salomatlik yo'lidagi qayrli ishga hissa qo'shayotganligidan mamnun. Ezgu tashabbus ila bo'y ko'tarayotgan ushbu majmuaning qurilish maydoni 15 gektarni tashkil etadi. Bu yerda jami 1375 ta konteyner o'rnatish rejalashtirilgan. Bu hududni loyihalash va qurilish ishlarini parallel ravishda olib borish uchun 4000 ta ishchi jalb qilingan. Uzluksiz ravishda 24 soat smenli ish tashkil qilganmiz. Bu yerda ishlar jadal olib borilmoqda. Hozirgi kunda 15 ta blok tashkil topib, bu bloklarni har biri oldinma-ketin topshirilib kelmoqda. Karantin hududda o'z ichiga o'zini laboratoriya kompleksi va kir yuvish tozalash komplekslari va oshxona kompleksi qurilgan. Bu majmuada 10 mingta odamdan tashqari yana 1000 ta xizmat ko'rsatuvchi xodimlar ham bu yerda joylashtiriladi va bu hozirgi kunda davlatimiz rahbarining topshiriqlari bilan bu obyekt juda ham tez, sifatli bajariladi. Har soatda yangi marra zabt etilmoqda. Ayni paytga qadar 45 ming metr kvadrat maydonda yo'l yotqizildi. Aytish lozim, bu yerda qurilish va jihozlash ishlari parallel olib borilyapti. Mobil karantin hududida odamlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Har bir boks 4 nafar kishiga mo'ljallangan. Tom qismi maxsus izolyatsiya materiallari bilan qoplangan bo'lib, ichkarida yashash uchun zarur bo'lgan ashyolar joylashtirilgan. Tibbiyot xodimlari uchun maxsus blokda ham xuddi shunday zamonaviy sharoitlar yaratilgan. Hududda vaqti-vaqti bilan dezinfeksiya ishlari bajarilyapti. Bu loyiha noyobligi, karantin hududida o'zini 15 ta mikro hududimiz bor desek bo'ladi. Shundan iborat, bu degani hozir har bitta kichkina hududda 650 dan ziyod yashaydigan hudud topshirganimizdan keyin u yerda odamlar bemalol yashashga imkoniyati bor. Ertangi biz uni topshiramiz, o'zini alohida oshxonasi qurilgan. Bu degani bu yerda o'zini ovqati bilan o'zi ta'minlanadigan imkoniyati bor. O'zi bu noyobligi bu loyihani bu avtonom ravishda ham ishlashi mumkin. Nimaga deganda, oqova suvlarni alohida maxsus stansiya qurilgan bu yerda. Lokal stansiyani qurganmiz. Undan tashqari o'zi suvlar ham o'zi ta'minlanadi hozirgi kunda. 25-da biz birinchi odamlarni qabul qilgan bo'lsak, 14 kundan keyin bular chiqib ketgandan keyin shunaqa imkoniyat qilingan bular orasida. Mana bu yo'llarda bemalol odamlar yurib, mashinada yurib kirish chiqish imkoniyati bor hozirgi kunda. Bu degani ertaga bular chiqib ketadigan bo'lsa, u yerda o'zini maxsus SES tomonidan dezinfeksiya qilinadi, tozalanib va yangitdan u yerga o'sha odamlarni qabul qilish imkoniyatimiz bor va shu rejimda bu yerda ish olib boriladi. Butun jahonda virusning qaqshatkich zarbasidan taraqqiyot, o'sish bir zumga to'xtab, turli aktiv va indekslarning keskin pasayib, qo'yinki butun bashariyat virus bo'hroni tufayli tahlikaga tushgan bir paytda O'zbekistonda koronavirusga qarshi oqilona va to'g'ri qaror qabul qilindi. Karantin hududlari va yangi shifoxonalarni barpo etish ishlari jadal olib borilyapti. Ko'rib turganingizdek, bu yerda ish juda ham qizg'in, bir lahza ham to'xtayotgani yo'q, ayni avjiga chiqqan.
shu paytga qadar 100% konteynerlarni o'rnatish ishlari yakuniga yetdi va so'nggi jihozlash ishlari olib borilmoqda. Mana bu chap tomonda esa tom ma'nodagi karantin hududi. Bu yerda yaqindagina xorijdan olib kelingan 5000 nafardan ortiq yurtdoshlarimiz joylashtirilgan. Bir vaqtning o'zida o'z bag'riga 10000 nafardan ortiq kishini sig'dira oladigan zamonaviy karantin hududi sanoqli kunlardan so'ng to'liq foydalanishga topshiriladi. Muhtaram prezidentimiz rahbarliklarida pandemiyani oldini olish, uni iloji boricha asoratlarini kamaytirish yuzasidan juda katta tashkiliy ishlar olib borilyapti. Muhtaram prezidentimiz bir necha marta video selektor o'tkazdilar bu masala bo'yicha xalqqa murojaat qildilar. Bu hammasi yurtimizda ana shu pandemiyani iloji boricha kam talofat bilan bemorlarning sonini kamaytirish yo'liga qaratilgan. Bizni barcha shifoxonalarimiz dori-darmonlar bilan, tibbiy jihozlar bilan va apparatura bilan ta'minlanyapti va hozirgi kunda ana shu tibbiyot shifoxonalarini bemor o'rinlari soni ko'paytirilyapti. Hammanglar yaxshi bilasizlar, bir necha joyda shifoxonalar qurilyapti. Shuni aytishim kerakki, hozirgi kunda mana muhtaram prezidentimizning topshiriqlari bilan Respublika shoshilinch tibbiy yordam bilimi markazi qoshida Respublika shtabi tashkil qilingan. Bu shtab mamlakatimizni qaysi joyida bo'lmasin, Toshkent bo'ladimi, har bir viloyatdagi yotgan bemorlarni har bittasini haqida, ahvoli haqida axborot yig'ib borilyapti va shu bilan birga ana shu bemorlarga yuqori malakali tegishli yordamni ko'rsatish tashkil qilingan. Buning uchun yurtimizdagi eng yetakchi mutaxassislar, bular virusologlar, infeksionistlar, reanimatologlar, pulmonologlar, endokrinologlar, kardiologlar, onkologlar jalb qilingan. Mana hozirgi kunda tashkil qilingan markaziy shtab bir kunda 2 marta ertalab soat 10-11 orasida va kechga yaqin 2 marta shu telealoqa o'rnatilib, har bir shifoxona bilan konsultatsiya qilib, u yerdagi bemorlarning ahvoli haqida ma'lumot olinyapti va ularga kerakli qo'shimcha maslahatlar berilyapti. Undan tashqari, muhtaram prezidentimiz topshiriqlari bilan biz nafaqat o'zimizni yurtimizdagi yetakchi olimlar, mutaxassislar, balki jahondagi bir nechta davlatlar, jumladan Koreya Respublikasi bilan mutaxassislar kelishgan, Xitoy Respublikasi bilan mutaxassislar kelyapti. Ulardan tashqari biz Rossiyadagi yetakchi mutaxassislar bilan, jumladan Sechenov, Pirogov tibbiy markazlari mutaxassislari bilan doimiy aloqada biz. Dastlabki ijobiy natijalarni mana o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Mana shu bugunga kelib 30 dan ortiq bemorlar butunlay sog'ayib, keyingi reabilitatsiya etapiga chiqarildi. Aytishim kerakki, mana bugunning o'zida bizning virusologiya institutida yotgan 6 ta og'ir reanimatsiyada yotgandan 2 tasining ahvoli yaxshilanib, umumiy palataga o'tkazildi. Va yana bir marta ta'kidlamoqchiman, bu har bir bemor bo'yicha bizning muhtaram prezidentimiz shaxsan o'zlari xabardorlar va nazorat qilib boryaptilar.